Assalomu alaykum, kanalim muxlislari, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga piyozdan dolma tayyorlab ko'rsatib beraman. Bu piyozli dolma yengillik emas, buni azal-azaldan tayyorlab kelinadi. Men o'z oshxonamda qanday tayyorlashimni sizga ko'rsatib bermoqchiman. Marhamat, tomosha qiling. Buning uchun bizga 5-6 ta o'rtacha uzunroq piyoz kerak bo'ladi. Piyozni uzunrog'ini olinglar, dumalog'ini emas, uzunrog'ini. Boshini olib, piyozni tozalab olamiz. Biz piyozni tozalab o'tganimizda gazga, olovga, kastryuladami, qozondami suv qo'yib qaynatib qo'yamiz. Bizga qaynagan suv kerak bo'ladi. Piyozni tozalab, yaxshilab yuvib olamiz. Keyin esa piyozlarni mana diqqat qilib qarab turinglar, pichoqni olib, yon tomonidan ozgina kesamiz. Hamma tayyorlab olgan piyozlarimizni mana mana shunaqa yon tomondan kesib chiqamiz. Oxirgacha kesib olmaymiz, ya'ni ikkiga bo'lib olmaymiz, salgina kesamiz. Piyozlarni tayyorlab oldik. Endi qaynab turgan suvga 1 choy qoshiqda tuz solamiz va piyozlarni solamiz. Piyozlarni solamiz, suv qaynab chiqadi yana. Shundan keyin 10 minut piyozlarni qaynatib olamiz. 10 minut qaynatamiz. 10 minut qaynagandan keyin piyozlarni chovlida suvdan siqilib, idishga olib, sotib qo'yamiz. Piyozli sovigunga qadar biz qiymasini tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga mol go'shti qiymasi kerak bo'ladi. Qovurilgan piyoz kerak bo'ladi. Men bitta 1,5 ta piyozni mayda to'g'rab qovurib oldim. Guruch solamiz. Endi tuz, ziravorlarni solamiz. Dabga ko'ra solamiz tuz. Maydalangan, ya'ni yanchilgan zira, kashnich urug'idan solamiz. Va tabga ko'ra maydalangan qora murch sepamiz. Yana mazaliroq bo'lishi uchun mayda to'g'ralgan ko'katlardan solamiz. Ko'katlar ham tabga ko'ra. Endi suv solamiz. 60 ml suv solib, yaxshilab qiymani ezg'ilab aralashtiramiz. Qiyma yumshoq bo'lishi kerak, o'shaning uchun qattiq yumshoqligiga qarab suv solamiz. Qiymani aralashtirib tayyorlab oldik. Bu yerda piyozlarimiz ham sovib qoldi. Endi tugishni boshlaymiz. Mana piyozni olamiz. Sekin asta mana bittadan ajratamiz piyozni har bitta bargini. Xuddi karamga o'xshab bajarasizlar. Mana o'sha boya kesdik-ku ozgina. Ana o'sha kesgan joyimizdan sekin-sekin piyozni ajratib olasizlar. Endi piyozni ochib turib, qiyma solamiz. Bir qoshiqda qiyma solib, sekin o'raymiz. Hozir yana ko'rasizlar. Mana qiyma solamiz, piyozni qo'limizda ochib turib qiyma solamiz va sekin o'raymiz. Shunda piyozni o'rganlarda ikki tomondan ozgina ochiq bo'ladi. Mana ko'ryapsizlarmi? Juda ham chiroyli, ham mayin chiqadi. Mana yana hozir piyozni bo'laklariga ajratib ko'rsatib beraman. O'sha kesgan joyimizdan piyozni bittadan barglarini olamiz. Boya ham aytib o'tdim. Karamni barglarini ajratgandek piyozni ham ajratib olamiz. Ovqatda piyozni hidi ham kelmaydi. Unaqa piyozligi ham bilinmaydi. Pishgandan keyin juda ham mayin bo'lib ketadi. Mana endi har bitta piyozni bargiga qiyma solib, sekin asta o'rab olamiz. O'zi oson o'raladi. Mana ko'rdinglarmi? Qanaqa chiroyli, mayin, juda ham ajoyib bo'ladi, xullas. Ekranda ko'rib turganimizdek, shuna qilib piyozlarni tugib olamiz. Yoki assorti qilib ham tayyorlashingiz mumkin. Karam, tok bargi piyoz qilib juda ham u ham chiroyli chiqadi, ham mazali chiqadi. Mana hammasini tayyorlab bo'ldik. Ortiqcha qolgan qiymani men
тефтели қылып, дымалақ қылып, тәрлап қойдым. Енді бізге картошка самзалы керей болады. Мә көп ауқатларымды көрсетіп өткен ман. Картошканы бөлеклерге боламыз, самзаларыны бөлеклерге боламыз ва уларыны қызып түрген яғды қызарттырып аламыз. Маслаге бұ нәрсаны жүдеям көп көрсетіп өткен ман. Қазір хам худышнақы бәджерамыз. Демәк, қызып түрген яғы картошка ва самзаларыны салып, ikki tarafini chiroyli qilib qip-qizil qilib qizartirib olamiz. Sabzalar sal ilgari qizaradi. Birinchi sabzalarni olamiz. Sabzi kartoshkalarni yog'dan silqitib olamiz. Qip-qizargandan keyin bu yerda yana olovga qozon qo'yib yog' solib, piyoz solamiz. Mayda to'ralgan piyoz solib qovuramiz. Yana bizga qirg'ichdan o'tkazilgan qizil sabzi kerak bo'ladi. Uni ham piyozni ketidan solib, birgalikda qovuramiz. Va bizga tomatli pasta kerak bo'ladi. Tomat pastasidan solamiz. Tomat pastasiga ozgina suv aralashtirib turib solamiz. Buni ham birgalikda qovuramiz. Suv solamiz. Suvni ozgina soptiramiz. Chunki hozir birinchi piyozli dolmalarni tervorishimiz kerak, keyin yana suv solamiz. Mana endi sekin astali bilan piyozli dolmalarni terib chiqamiz. Qareli piyozli dolmalarni ko'rinishi qanaqa chiroyli. Albatta tayyorlab ko'ringlar, juda ham mazali chiqadi. Agar kim piyozli dolma hali tayyorlamagan bo'lsa, albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya etaman. Piyozli dolmalarni terib oldik. Endi tiftelilarimizni terib olamiz. Kartoshka, sabzalarni qo'yamiz. Mana chiroyli qilib hammasini birin-ketin terib chiqamiz. Agar mayda pomidor bo'lsa, mayda pomidori chiroyli bo'lishi uchun terib yuboramiz. Kartoshka sabzalarga tuz sepamiz. Mana endi suv quyamiz. Piyozlarni bosib turishi kerak. Biroz ko'kat sepib yuboramiz. Keyin boya dolma tutganimizda ichidagi piyozchalar ortib qolganda, mana ichidagi tugi bo'lmaydigan joylarini ustiga chiroyli qilib terib chiqamiz. Suv qaynab chiqqandan keyin qopqonni yopib, pasolovda 30 minutga dimlab qo'yamiz. Mana qareylar, qanaqa chiroyli dimlanib tayyor bo'ldi. 30 minut vaqt ham o'tdi. Endi ovqatni dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Mana azizlar, ovqatni ham chiroyli qilib dasturxonga tortibmiz. Qareylar qanaqa chiroyli ko'rinishi. Barakali bo'lib chiqdi. Mana sizlarga yaqindan olib kelib ko'rsatibman. Hozir esa piyozli dolmani mazasini ko'ramiz. Alohida tarelkaga mana piyozli dolmadan solamiz. Ko'katli sepamiz. Mana kesilishini ko'ryapsizlarmi? Shunaqa yumshoq, shunaqa mayin chiqqan, sochni chiqqan ham juda ham mazali. Albatta sizlarga ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya etaman. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda qo'yboni ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. Piyozli dolmani albatta tayyorlab ko'ring.